Ё-моё. Nima bo'ldi? Yo, barchaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Sweet. Men judayam xafaman. Nimaga desanglar, menga qaranglar. Dami ataylab qilayotganim yo'q. Ana o'yinni bankchiga berdim. Sen hamma pullarimni bitta bankdan oldi. Sen, do'stlar, hamma narsamni ketdi. Men boyman ham, бомж uyda o'rganishsanglar, endi unday emas, do'stlar. Nima bo'ldi endi, nima qilsam? Mana ular qarasang, jiddiylashibsan. A, nimaga boshim deysan? E, jinsi, ko'rmayapsanmi? Tur, gapiraman, bank olib ketdi uyimni. Jins, Kim aytdi senga bankka pul berdi? Mana shu bank yomon mashinaga kelgan, do'stlar, bekor bergan ekan shu bankka. Mana shu житель og'ayni Sarvarga ishonib, shunday qilsam bo'lar ekan, do'stlar, o'zim qaranglar. Bo'lib ketdi mana endi. Nima qilsam, shunday bo'larim yo'q endi. Uf, do'stlar, himoyasi qaranglar buni. 3,5 ta bu instrumentlarim ham-da, do'stlar, mana shu pulim qoldi faqat. Бомж larga mana shu pulim qoldi faqat menga. Shuni ham ehson qilib berdi, chin do'stlar. Xudoga shukur, mana shu 20 tacha edi, poliz oldim, do'stlar. Och qolsam da, do'stlar, бомж bo'lib qolganman hozir. Buni merga yetib beray. Hop, samonlarni olib qolaman. Nima desanglar, bilasizlar, o'zimga. Xudoga shukur, kartoshkalarni ham bermayman. Manda shu narsalar kam, do'stlar. Nima bor edi o'sha bankka o'ynashi? Hop, do'stlar, mana uni ketaylik-da, qo'rqib ketish kerak. Obbo, yetmadi. Yetmay, ba'zida shularni aytib beraylik. Tushgan yana Sinsin, bugun oylikni olib kam olaman shekilli. Sinsin. Galiyam yaxshimisan? Men 3,5 sekund nimani beradi? Yana assalomu alaykum, janob mer, yaxshimisiz? A, nima? Sweet, nimaga bunaqa бомж ga olgansan? E, janob mer, meni bank o'marib ketdi. Nima? U bankchi emas. Xaker bu. Nimaga ishonasan? Nima? Hacker? Да, hozir u uyini o'marib ketgan. Sho? E, бомж bo'lib qolibsan. Mayli, oylikni ol. Mana, do'st, mana sizga soliq. Nima, samonga tegma, eshitib turibman. O'zing samoningni ol. Hozir, mayli. Xo'p, hozir olyapman. Bo'ldi. O'zim samonimni oldim. Mana sizga bu mana Ko'proq oylik ol. Yes, do'stlar, mana oylikni ham oldik. Endi bu yerdan suramiz. Piyoda shiqillatamizda ketdi, do'stlar. Do'stlar, qaniylar. Qolganlarni. Bizadan keyingini desa o'sha edi-da. Mandan keyingi deydi-yu. Ahmoq tozalayapman bularni. Ay, bolasiga tegma. Ha, hozir, janob mer. Bitta izmurod beraman. Mayli, sen pulingni biz uchun. Oldinlari sayfa bezovta. Hozir esa he, san uchun kishi milliard bo'lib ketsa kerak. Milliard emas u. 10 000 so'm. Mana shu hacker ushlab olsam, o'zim 10 000 so'm. 10 000 so'm uchun man polis tozalayapman, do'stlar. Qaranglarda, bu qanaqa. Даже chitlarda ham bunday bo'lmaydi-da. Mana qaytarib ichaylik endi. Samolyotni o'zim yopib qolaman. Aha. Yetishgan so'ng bo'ldi mana. Kartoshkani ortib qo'yishimiz kerak, do'stlar. Uyimizda nima qilib? Nima? Man bilan o'yin qilyaptimi? Qaytarib beraylik, do'stlar. Bitta yumurta oldim, bo'ldi. Mana sizda narsalar hech. Uni hozir. To'xtang, sizda ishingiz buzilibdi. Ay, yangi ish olaman. Mana böyle mana. Non, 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 non. Sizdan bitta somon qarz yopdi. Avval. Mayli, shu soat tegingan. Bo'ldi, ketdik. Mana. Yes, do'stlar, endi qor chiqolmaydi. Uyga ham ovqat topdik. Biz to'qmiz, do'stlar. Mana shunday payt qolish kerak bo'lar bizga. Ehtimoldan aytgancha jin qilmay, bularda ham kecha ishga qarz, anavi kartochka qarzlari bor edi. Shular uchun olaman xolos. Nima, bir kartochka aylanib beroldim. Bundoq qolibdi. Qaytarib yuborasan. Kartochka kerak faqat. Bir stak topib bera olasan. Senga nima bor bu yerda? Nima qilyapti? Yetarli, haqorat qilish kerak-ku. Qo'yma, kartochkalarni olyapman. Adashmasam, shuncha kartochka bo'ladi. Rahmat, Jitel. Arzimaydi. Qornim ochdi, kartochka olamiz. Uyga borish kerak. Mana o'zi kecha uyimga sovuq o'tdi, mana uyga hech kim yashamaydi-ku. Shuning uchun qaraylikchi, bu yerda pulmi yo'q ekan. Hech nima yo'q ekan. Mayli, do'stlar, man bugun xayr bo'ldim. Keyingi qismgacha xayr.